Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Albatta obuna bo'ling va bizni kuzatib boring. Spark mashinasi Lacetti'ni siqish oqibatida Lacetti mashinasi barjorga chiqib, ag'anab ketdi. Spark mashinasi voqea joyidan qochib ketgani aytilmoqda. Jabrlanganlar yo'q, jarohat olganlar yo'q. Mashinada faqat shofyor bo'lgan. Hammasi yaxshi deb xabar berildi. ۸۳ yoshli otaxon 12 marotaba turnikda tortildi. Marhamat, ko'ramiz. Noldingi yuklagan videomda ko'p kommentariyalarda o'qidim, rosa bosib so'kishibdi meni. Men Ozod opani qo'shig'iga umuman adovatim yo'q. Shunchaki menga yoqmadi deb o'z fikrimni aytdim. Buning uchun esa meni so'kish shart emas, bu shunchaki meni fikrim. Xolos.